Assalomu alaykum, aziz obunachilar, sizlar bilan Tamoz kanali. Qo'y bozoridamiz. Moshincha bor ekan. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Qo'ylarni ish bilan sotyapsiz, aka. Yani birov ishlab turibdi. Sotib oldingizmi? Assalomu alaykum, aka. Qo'zilarni ish bilan, aka. O'zilar 1 million. Hammasi. Qo'chqormi Bular hammasi? kichkinalar 800, bular 1 million. Qo'chqormi hammasi? Qo'shqari ham bor, ikkitasi qo'shqar. Avval bozorga bersan, aka. Assalomu alaykum, aka. Yaxshimisiz? Egizakmi bu? Nechi bilan sotasiz inasini? Inasini o'zi nima? Ha. 2 million bo'lsa. Inasini o'zi 2 million. Bozor nechi bilan so'rayapti? 18. Har yili egiz tug'adi. Mayli aka, bozor ikkita qo'chqor tug'gan. Bolasini nechi bilan sotasiz, aka? Alohida ham sotaverasiz. Mayli aka, bozorga bersin. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz, zo'rmisiz? Nechi million sotyapsiz, aka, bularni? Agarchida erkakmi? 8 ta? 800. Bozor nechi million so'rayapsiz? Qo'zilar nechi million, aka? 1 milliondan kam bu. Mana bular ham 1 million. Oltin 1 million. Hammasi qo'chqor. Bunisichi? 300 ming kam bu. Buni kim katta qiladi olgandan keyin? Ayol tuqqan bo'lsa bir imchagi. Ha. Mayli aka, bozorga bersin. Yettita qo'sh. Bozorda qo'chqorlar ko'p ekan. Qo'zilar. 1 200 000, 1 200 000 deyapsizmi, aka? Bundan kami yo'qmi, tog'a? Bundan kami yo'qmi? Qo'zi qo'zini-chi, qo'zini nechi pul deysiz, aka? Mayli aka, bozor bersin. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qo'zilar necha oylik, aka? Nechi million sotyapsiz? 700. Bozor nechi million so'rayapti? Sizniki nechi pul, aka? Sotib oldingizmi? Assalomu alaykum. Qo'zi nechi pul, aka? 13 baho qo'yapti. 1 300 000. So'ramadim. Bozor 9 so'rayapti. Bitta shumi yo ko'pmidi? Bitta qoldi. Mayli aka, bozor bersin. Qo'zilarchi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, sizdanmi qo'zilar hammasi? Nechi milliondan deyapsiz bularni? 1 800 000 da? Sotib olyapsizmi? O'ziz nechi pul deyapsiz? O'ziz 1 800 000, bu kishi nechi pul so'rayapti? Ha. Hammasi qo'chqormi yo? Mayli aka, bozorga bersin. Qo'zichalar ko'p, aka. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qo'zilar nechi puldan, aka? 900 da? O'zi bozor nechi pul so'rayapti? 2 oylikmi? Ha, 700. Mayli aka, bozorga bersin. Oo, qo'zilar orasi. Zotdor. Topolmay yuribman, bir soat. Aka, nechi millionga savdo bo'lyapti? Ha? 2,5 milliondan. Necha oylik qo'zilar? 6 oylik. Mayli.